Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sizlar bilan jQuery ga asoslangan, ya'ni JavaScript darslarimizda JavaScript modulimizni jQuery darslarini davom ettirgan holatda jQuery funksiyalarini ko'rib chiqamiz. Bugun asosan shu elementlar ustida har xil manipulyatsiyalarni amalga oshirish va hodisalarni jQuery'dagi hodisa funksiyalarini ko'rib chiqamiz. Har doimgidek kerakli proyektni yaratib olamiz. Bunga bu sira fayllarni tashlab olamiz. Tashlab oldik. Endi kerakli HTML faylni yaratib olamiz. Fayllarni ulab olamiz, kerakli fayllarni Bootstrap, JS ni ichida o'zimizga kerak bo'lgan asosiy ishlaydigan main JS ni ulab olamiz. jQuery, Popper.js, Bootstrap.js, main.js va bu JS'larni hammasini oxirida qo'yib olamiz. Ana kerakli strukturamiz tayyor. Endi bo'lsa shu jQuery ga tegishli bo'lgan birinchi o'sha hodisalardan boshlaymiz. Qanaqa hodisalarni qilishimiz mumkin. Xo'p, har doimgidek kerakli strukturani yaratib olaman. Row call 6 offset 3 ichida Xo'p, shunaqa forma yarataman hozir. Misol uchun, kategoriya nomini yaratadigan, shu kategoriya nomini yaratadigan formani yaratib, to есть bitta input bo'ladi, kategoriyalar yaratmoqchiman. Masalan, sport, madaniyat va hokazo kategoriyalar. Bu yerda bossam, pastda qo'shiluverish kerak. Shu narsani hozir birga qilib ko'ramiz. Yozaman. Form group kategoriya nomi pastidan input text class form control id category placeholder kategoriya nomi. Hop, endi oxirida yana bitta elementini ochib, buni ichiga div ocha qolaylik. Kelinglar div. Buni ichiga button, type button, id berib qo'yaman, add. Va bu yerga klasslarni yozib qo'yaman. Button success. Qo'shish. Class text right. Klassini berib qo'yamiz. Tekshirib ko'ramiz. Mana shu ko'rinishda chiqdi. Tepadan har doimgidek padding berib qo'yaman. Tepaga bu masalan divlarimiz, bloklarimiz yopilib qoldi. Hozir misol uchun sport deb yozib qo'shishni bossam, pastda bundan qo'shilib ketishi kerak. Endi shu narsani hozir siz bilan jQuery orqali amalga oshirishimiz kerak bo'lar ekan. Hop, bundan tashqari pastda yana bitta mana bu kartdan keyin yana bitta qo'shimcha div ochib olaman. Div id display. Ya'ni bu yerga shu qo'shilishi kerak bo'lgan elementlarni chiqarib qo'yamiz. Padding y 4 yopishib qolmasligi uchun. Mana pastda turibdi. Endi ichida hech narsa bo'lmaganligi uchun hozircha ko'rinmayapti. Klasslarga yozib qo'ydim mana. Klassni bu yoqqa yozib qo'yaman. Display class padding y 4. Mana